Narx 1000 kilometr yuradigan Yuanab 4 litr 100 kilometrga rasxod 1.5 atmosferli motor. Akalar, mana Yuanab gibrid haydab yuribmiz. Juda ham yumshoq. Tabloga kartani chiqarsa bo'lar ekan. Skorsa mana bu tarafga ko'chgan. Mana hozir 25% zaryadkam bor, 891 kilometrlik benzinim bor. Где-то bu 90 hozir olgan paytimiz 100 kilometrlik zaryadkasi bor edi, shaharda aylandik. Hozir 25% zaryadga qoldi, benzinga o'tdik. Xudo xolasa mana 400 kilometr, 200 kilometr yuryapti, 300 yuryapti deb mijozlarimiz aytdi. Mana xudo xolasa Yuan apta gibridni olib keldik. Xudo xolasa yaqin kunlarda sotuvga chiqadi. Akalar, 100 kilometrga benzin rasxod mana 4 litr nima deyapti? 4 litr. Mashinani haydagan tezligim 70-80. Shahar ichida yurdim. Shahar ichida mana shu Amursoyga qarab ketyapmiz. 100 kilometr yurgandan keyin sizlarga ko'rsataman. Rasxod 4 litr. Bu qanaqa tokim ham bor edi boshida, benzin ham bor edi. Agar toksiz zaryadga qilmay yuradigan bo'lsangiz, benzin rasxodingiz 4,5 litr bo'ladi. 5,5 ga ham chiqishi mumkin. Oldidan ko'rinishi, radiatorning shotkasi o'zgargan. Zaryadga qiladigan joyi, orqadan ham prinsip o'zgarishlar yo'q. DMI zapravka qiladigan joyi, beskульчевой достуp, orqalari mana. Eskisida mana bu sidenga qo'shilib ketgan podголовник. Buni ko'tarib tushirsa bo'ladi. Type zaryadkasi bor. Eshik ko'rinishlari xuddi shu. Примерно o'zim 100 kilometr tokda yurdim. 1000 kilometr benzinda rasxod 4 litr ko'rsatganimda bыстрый беспроводный zaryadkasi bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Tokda yuradigan rejim, benzinda yuradigan rejim, sport eko rejimlari. Kerakli barcha funksiyalari bor. Обогрев сиденья bor. Xudo xolasa kutib qoling, yaqin kunlarda chiqadi. Xitoyliklarning aytishi bo'yicha BYD Yuanab gibrid 110 kilometr tokda va aralash siklda gibrid holatda 1100 kilometr masofani bosib o'ta oladi. Bilsalaringiz, BYD ning batareykasi 3-4 yilda ham yomkisi tushib ketmaydi. Sababi bulardagi Blade Battery yangi pokoleniya gibrid. Uncha-bunchaga tashlaymaydi. 3-4 yilmi, 5 yilmi, 10 yillab haydasam 100%, 99%, 98% bo'ladi. Bu batareyka yomkisida. 4 litr 100 kilometrga rasxod 1.5 atmosferli benzin 91, 92, 95 benzinlarda yurasiz bemalol. Haydab ko'rdim, mashina juda ham yoqdi, juda ham yumshoq, tezlanishlari zo'r. Tavsiya beraman. Yuanab gibridni. Uzoq yo'lga yuradiganlarga zo'r mashina ekan. Akalar, mana qaytyapmiz. Amursoyga bordik, Bochkaga bordik, qaytyapmiz endi. Boya rasxodimiz 100 kilometrga shaharda aylanib qaytishimizda 4 litr edi. Mana rasxodni ko'ringlar. 4 litr. Xudo xolasa endi narxi chiqsa ko'ramiz, qani narxiga arziydimi, arzimaydimi, endi xudo xolasa sizlar baholab berasizlar. Kimga shu mashinadan xudo xolasa kerak bo'lsa, plus qoldiringlar, Telegramga o'tinglar, birinchilardan qilib beramiz. Like bosing akalar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa BYD haqidagi ma'lumotlar, servis ma'lumotlari hammasini o'zim boricha qanaqa bo'lsa aytaman.